Hammaga yana bir bor salom. TLS24'da futbolchilarni kuchaytirish haqidagi videolarimiz davom etadi va bu galgi video o'tgan galgi videoyimizning davomi desak ham bo'laveradi, chunki o'tgan galgi videoyimizda bilamiz, Real Madridning ko'pgina futbolchilarni sotib olganmiz va sizlar bilan birgalikda ajoyib holatda kuchaytirishga muvaffaq bo'lgan edik va bu galgi videoda o'tgan galgi videoda kuchaytirilmay qolgan darvozabonlarni sizlar bilan birgalikda full holatga keltiramiz va ushbu darvozabonlar bizda Buffon, Courtois hamda Alisson'lar hisoblanadi va qo'shimchasiga bizda kuchaytirish uchun 420 ta olmos va boshqa darvozabonlar ham bor. Ushbu darvozabonlarni hozir sotib yuboradigan bo'lsak, bizga maxsus darvozabonlarni kuchaytirish uchun kuchaytirgich beriladi. Va sizlarni ko'p kutilmagan holda kuchaytirishlarni boshlaymiz. Darvozabonlarni full maksimal holatga keltiramiz. Avval ushbu darvozabonlarni sotib yuborishimiz kerak. Ederson, Pope ham mavjud. Kobel, Borussia Dortmund darvozaboni edi, adashmasam. Maynan, Milan darvozabonini ham sotib yubordik. Ana endi bizda full bo'lmagan faqatgina 3 ta futbolchi qolmoqda. Ularning 3 alasi ham darvozabon hisoblanadi va darvozabonlarni kuchaytirish juda ham oson. Ular uchun kamroq olmoslar sarflanadi va hozir ularning reytingini ko'rib chiqamiz. Darvozabonlarni kuchaytirayotganimizda bilamiz, ularning tezliklari, tezlanishlari va boshqa holatlariga plus darajalar qo'shilmaydi. Faqatgina ularning to'pni qaytarishi, yaqindan va uzoqdan qaytarishlariga pluslar qo'shiladi. Reaksiya va goalkeeping darajalariga va darvozabonlarni kuchaytirish uchun bizning bonus kuchaytirgichlarimiz ham talaygina va sizlarni ko'p kutilmagan holda ularni ishlatishni boshlaymiz. Hozir bizda 3 talik darvozabonlar bo'lganligi uchun biz 3 talik kuchaytirgichlarni ishga soladigan bo'lsak, bizga anchagina yaxshi bo'ladi. 422 ta olmos yetishi biroz qiyin bo'lishi mumkin, lekin taxmin qilib ularni kuchaytirishni boshlayveramiz. Xo'p, birinchi kuchaytirishimiz. Va mana ko'rib turishingiz mumkin, uchala darvozabonning ham ikkitadan ko'rsatkichlariga plus 3 dan qo'shilmoqda. Ajoyib holat bu darvozabonlar va mana ular tezda plus 3 darajadan ularga qo'shildi. Demak, shu holatda biz olmoslarning o'zi bilan uchala darvozabonni ham baravariga kuchaytirishimiz mumkin bo'lar ekan. Ajoyib. Hop, yana. Va yana plus 3 holatlari. Darvozabonlar hozircha yaxshi kuchaymoqda. Alisson, Courtois va Buffon. Alisson va Courtois'lar mana plus 5 dan kuchaydi. Yo'q, 6 dan barcha darvozabonlar plus 6 darajadan kuchaymoqda. Uchtalik kuchaytirgichlar, demak, bizda darvozabonlarning reytingiga plus 3 dan qo'sha olar ekan. Va yana plus 5 ta olmos. Ajoyib. 93, 93 va 94. Courtois 93 holatga kelib qoldi va darvozabonlar hozircha yaxshi kuchaymoqda, chunki ularning reaksiyalari ham handling, to'pni uzoqdan qaytarish ham yaxshi, bir xil baravariga kuchaymoqda. Yaxshi holat bu. Va oxirgi kuchaytirishimiz ham bo'lsa kerak. Bu mana aytganimizdek, barcha darvozabonlar baravariga full bo'lishdi. Ularning ichida eng yaxshisi menimcha Alisson bo'ldi shekilli, chunki Alissonning reaksiyasi biroz balandroq bo'lib ketdi va handling ko'rsatkichi ham yaxshigina 91 holatda bo'ldi. Buffon va Courtois'lar ham yomon emas, ajoyib tarzda uchala darvozabon ham baravariga full bo'lishdi. Screenshot olamiz ulardan. Ajoyib holat. Bularning ichida darvozabon Buffon ajralib turibdi, chunki uning tezliklari va boshqa ko'rsatkichlari yaxshiroq holatda. Agar uni darvozaga tushiradigan bo'lsak, darvozaga turadigan bo'lsa, Buffon bizning tarkibimizda uni bemalol darvozadan chiqadigan holatlarini hisobga olib bemalol o'ynasak bo'laveradi va Alisson hamda Courtois'lar, ayniqsa Courtois penaltilar seriyasida bizga ko'proq foyda beradi, chunki uning bo'yi baland va to'pni uzoq masofalardan qaytarishi yaxshiroq bo'ladi. Hop. Va mana uchala darvozabon ham ajoyib holatda full bo'ldi. Endi tarkibga to'xtaladigan bo'lsak, bizning tarkibimiz juda ham ajoyib holatda, o'tgan galgi videoda bilamiz, sizlarga yoqadigan darajada ajoyib holatda kuchaytira olgan edik ushbu tarkibni. Tarkibni esa video o'tgan galgi videodan so'ng ko'pchilik akkauntimga, o'sha Telegram akkauntimga sotasizmi deb so'rab yozganlar ko'p edi va
Men ushbu darvozabonlarni ham kuchaytirib, so'ngra ularni sotishim mumkin, tarkibni sotishim mumkin degan edim. Tarkibning narxi esa bilamiz, o'tgan galgi videoda kuchaytirgichlari ko'pligi uchun qimmatroq bo'lishi mumkin edi. Shuning uchun uni men 48 dollarga sotib olgan edim vietnamlik do'stimizdan. Va o'tgan galgi videolarda ushbu akkaunt videosi bilamiz, anchagina rekka chiqib, yaxshi ko'rsatkichni bizga ko'rsata oldi va bu galgi videodan so'ng ushbu akkauntni sizlar uchun bonus sifatida 40 dollarga sotib yuborishim mumkin. Ko'pchilik endi sotib olmoqchi bo'lganlar bemalol Telegram lichkamga Ismoilov 0714 ga yozishlari mumkin. Boshqa feklarga mening lichkamga o'xshatib, Telegram akkauntimga o'xshatib olganlarga aldanib qolmasligini so'rayman. Bemalol men bilan bog'lanishingiz mumkin akkauntni olish uchun va hozir videoni shu joyda tugatishga majburman, chunki barcha ushbu akkauntdagi yaxshi kuchaytirgichlarni ishga sola oldik. Biz bilan bizni YouTube kanalimizni kuzatib borishingiz mumkin. Bemalol keyingi videolarda ko'rishguncha.